Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Hududimizda yuz bergan voqea hodisalar tafsiloti bilan TTV yangiliklar informatsion dasturi yana efirda. Studiyada Nafosat Rustamova. To'rtko'l tumani yuridik xizmat ko'rsatish markazi boshlig'i, 2-darajali adliya maslahatchisi Bekbo'lat Avazbekovning yoshlarni ijtimoiy qo'llab-quvvatlash to'g'risidagi intervyusi. Ma'lumki, so'nggi yillar mobaynida yurtimizda yoshlarni ijtimoiy qo'llab-quvvatlash bo'yicha maqsadli va puxta o'ylangan islohotlar bosqichma-bosqich amalga oshirib kelmoqda. Shu asnoda O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2021-yil 12-oktyabr kungi 637 sonli qarorining ilovasi bilan temir daftar va ayollar daftariga kiritilgan oilalarning farzandlari hamda yoshlar daftariga kiritilgan yoshlarning yakka tartibda xonadonlarda qo'shimcha uy-joy qurish uchun garovsiz kredit ajratish tartiblari to'g'risida nizom tasdiqlandi. Ushbu nizomga asosan yuqorida qayd etib o'tilgan daftarlarga kiritilgan yoshlarning yakka tartibdagi xonadonlarda qo'shimcha uy-joylar qurish uchun banklardan garovsiz kredit ajratish tartiblari bilan bog'liq quyidagi imtiyozli mezonlar belgilangan. Unga ko'ra, kredit olish uchun murojaat qilgan kunda 18 yoshga to'lgan va 30 yoshdan oshmagan O'zbekiston Respublikasi fuqarolari temir daftar, ayollar daftariga kiritilgan oilalarning farzandlari hamda yoshlar daftariga kiritilgan yoshlarning yangi turmush qurganlariga 3 yildan oshmagan yoshlar, shuningdek daromad manbalariga shaxsiy yordamchi yoki dehqon xo'jaligidan yoxud yakka tartibdagi tadbirkorlik faoliyatidan doimiy daromadga, shuningdek kredit bo'yicha hisoblangan foizlarni va asosiy qarzni to'lov jadvaliga muvofiq har oyda to'lash uchun yetarli bo'lgan qonunchilik hujjatlarda tasdiqlanmagan hujjatlar bilan tasdiqlangan boshqa daromad manbayiga ega bo'lishlari, shuningdek qarz yuki ko'rsatkichi, qarz oluvchining barcha kreditlari va mikro qarzlari bo'yicha o'rtacha oylik to'lovlarining ushbu qarz oluvchi va birgalikda qarz oluvchilarning tasdiqlangan o'rtacha oylik daromadlarining 70%dan yuqori bo'lmasligi, bundan tashqari kredit ajratish ko'rib chiqish vaqtida qarz oluvchining kredit tashkilotlaridan avval olgan kreditlari bo'yicha muddati o'tgan kreditlarning mavjud bo'lmasligi, ilgari arzon uy-joy qurish dasturi doirasida imtiyozli ipoteka kreditlaridan, ipoteka kreditlari bo'yicha subsidiyalardan foydalangan holda kvartira va yakka tartibdagi uy-joy hamda uy-joy bilan ta'minlash bo'yicha boshqa yordam olmaganliklari, shuningdek yakka tartibda xonadonda qo'shimcha uy-joy qurish uchun yer uchastkasiga umrbod egalik qilish yoki mol-mulk huquqi va belgilangan tartibda tasdiqlangan loyiha smeta hujjatlariga ega bo'lishlari belgilangan. Shuni alohida ta'kidlab o'tish joizki, ushbu nizomga ko'ra kredit yoshlarning alohida toifalari uchun garovsiz asosda ajratilishi ham qat'iy tartibda belgilangan. Bunda qarz oluvchining kreditni qaytarish bo'yicha majburiyati, ta'minoti sifatida ajratilgan kreditning muddati o'tgan asosiy va foiz qarzdorligini qoplab berish sharti bilan quyidagi hujjatlarni taqdim qilishi belgilangan. Temir daftarga kiritilgan oilalarning yangi turmush qurgan farzandlari uchun saxovat ko'mak jamg'armasining kafilligi, ayollar daftariga kiritilgan oilalarning yangi turmush qurgan farzandlari uchun ayollar daftari jamg'armasining kafilligi, shuningdek yoshlar daftariga kiritilgan yangi turmush qurgan yoshlar uchun yoshlar daftari jamg'armasining kafilligi taqdim etilishi belgilangan. Mazkur nizomga ko'ra yakka tartibda xonadonda qo'shimcha uy-joyni qurish ishlari uchun berilishi mumkin bo'lgan kreditning eng ko'p miqdori 33 million so'mdan oshmasligi ham belgilangan. Yuqoridagilarga xulosa qilib aytganda, ushbu hujjat tamomida yurtimizda temir daftarlarga, ayollar daftarlarga hamda yoshlar daftarlarga kiritilgan yosh oilalarning farzandlariga yakka tartibda
xonadonlarda qo'shimcha uy-joylar qurishlari uchun kredit olishning huquqiy jihatdan kafolatlashga xizmat qiladi. E'tiborlaringiz uchun katta rahmat. Yashil olamni saqlab qolish va ko'paytirish davlat siyosati darajasiga ko'tarilgan. Zero, ekologik muvozanatni saqlashning birdan-bir yo'li ham aynan yashil maydonlar hajmini oshirish hisoblanadi. Shu maqsadda Qoraqalpog'iston Respublikasi Beruniy tumanida yashil makon umummilliy loyihasi hamda yangi shahar tamoyili asosida ommaviy obodonlashtirish ishlari o'tkazildi. Qoraqalpog'iston Respublikasi Beruniy tumanida joriy yilda qaytadan ta'mirlangan xo'jaliklar aro kanallar bo'ylarida yashil makon umummilliy loyihasi doirasida 217 ming tub mevali va manzarali daraxtlar ko'chatlarini ekish ko'zda tutilgan. Bundan tashqari, yangi O'zbekiston namunasi asosida tuman markazida 19.8 gektar yer maydonida yashil jamoat parki hamda yashil bog'lar barpo qilinadi. Yashil makon umummilliy loyihasi va yangi shahar tamoyili asosida ommaviy obodonlashtirish va ko'kalamzorlashtirish tadbirlarining birinchi bosqichi yuqori saviyada o'tkazildi. Tumanda 2021 yil kuz va 2022 yil bahor mavsumlarida 1 million 68 ming dona manzarali mevali daraxt va butalar ko'chatlarini ekish belgilandi. Shunga ko'ra 2021 yilning noyabr-dekabr oylarida 531 ming 771 dona manzarali va mevali daraxt ko'chatlari ekildi. Shuningdek, 2022 yil 1 martdan yashil yillik umummilliy tadbiri davomida hududning iqlim sharoitiga mos ko'chatlarni tanlab ekishda bog'bonlar va bu sohada malakali mutaxassislar ekologlarning tajribalarini amalda qo'llaymiz. 2022 yilning bahor mavsumida tumanda 587 ming 485 dona manzarali mevali ko'chat ekish belgilangan. Tabiatni asrash, ekologik inqirozga yo'l qo'ymaslik borasida amalga oshirayotgan ishlarimiz, Orol bo'yi mintaqalarida vaziyatni yanada yaxshilashga qaratilgan harakatlar samarasi butun dunyo aholisining diqqat markazida bo'lish kerak. Mavzuni muhim yangiliklar bilan davom ettiramiz. Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumani Yangiobod mahalla fuqarolar yig'ini hududidagi xonadonlar xatlovdan o'tkazildi. To'rtko'l tumani Yangiobod mahalla fuqarolar yig'inida 735 ta xonadon, 1035 ta oila istiqomat qilmoqda. Bugungi kunda mahalla hududidagi 411 ta xonadon xatlovdan o'tkazildi va ushbu xonadonlar 4 toifaga bo'lindi. To'rtko'l tumani Yangiobod mahalla fuqarolar yig'ini hokim yordamchisi Jonibek Jumamuratovning 1 oylik faoliyati davomida yangidan 3 ta tadbirkorlik subyektlari tashkil etilib, 2 ta yuridik tadbirkorlik subyektiga imtiyozli kredit mablag'lari ajratish hisobiga 8 ta yangi ish o'rni yaratib, 1 fevraldan doimiy ish bilan ta'minlandi. Davlat soliq idorasi xodimlari hamkorligida 17 nafar fuqarolarning o'z-o'zini bandligi ta'minlandi. Bitta xonadonda issiqxona qurish uchun subsidiyalar ajratilgan bo'lib, 5 nafar fuqaroni tikuvchilik, elektr payvandchi, kompyuter savodxonligi, uy hamshirasi kabi kasblarga o'qitish uchun tavsiyanomalar berildi. Mening mahallamda, Yangiobod mahallasida 730 ta xonadon bo'lib, hozirgi kunda 411 ta xonadonni xatlovdan o'tkazdim. Xatlovdan o'tkazish jarayonida mahallamdagi tadbirkorlik subyektlari, 3 ta yangidan tadbirkorlik subyektlari tashkil qilinib, o'shlarga imtiyozli kredit mablag'lari ajratildi. Buning natijasida mahallamda jami 25 nafar fuqarolar bandligi doimiy ta'minlandi. Bundan tashqari, mahallada driverni aniqlab olib, mahallaning driveri issiqxona qurish hamda xizmat ko'rsatish sohasini rivojlantirish bo'yicha chora-tadbirlar amalga oshirmoqdaman. Yangiobod mahalla fuqarolar yig'inidagi xonadonlarga kirar ekanmiz, bu hududda istiqomat qiluvchi aholining tadbirkorlik ishlari bilan yaqindan tanishdik. Ushbu mahallada faoliyat olib boruvchi yakka tadbirkor Sherzod Abdullayev o'z xonadonida kibersport sohasida tadbirkorlik qiladi. Ushbu mahallada istiqomat qiluvchi yoshlarni kibersport turga qiziqishi inobatga olingan holda yosh tadbirkorga 33 million so'm kredit mablag'lari ajratilib, turli jihozlar olib berilib, faoliyati kengaytirilganligining guvohi bo'ldik. Ushbu mahalla fuqarolar yig'inida joylashgan Kenjaboy Motoris mas'uliyati cheklangan jamiyatga qarashli qurilish mollari ishlab chiqarish sexida ham ishlar qizg'in tarzda olib borilmoqda. Aholiga kerakli bo'lgan sifatli qurilish mollarini ishlab chiqaruvchi sex uchun fevral oyida 100 million so'm imtiyozli kredit mablag'lari ajratilib, yangidan 3 ish o'rni yaratilgan. Hozirgi kunda har mahalla bo'yicha xatlov o'tkazib boryapmiz. Biz xatlov o'tkazish jarayonida hokim yordamchisi va men Kenjabay Motoris MTZ tadbirkorlik xususiy korxonasiga kelib o'rgandik. O'rganishimiz natijasida har bir oila tadbirkor loyihasi bo'yicha o'z tadbirkorchiligini kengaytirish istagini bildirdi. Shu istagi bo'yicha biz unga 100 million so'm kredit mablag'larini olib berishda yordam berdik. Hozirgi kunda yana
4 iş oranı yaratıldı. Yangiobod mahalla fuqarolar yig'ini Nurota ko'chasi 26 uyda yashovchi fuqaro Sanjar Samandarov hamda uning turmush o'rtog'i shu kungacha ishsiz edilar. Hokim yordamchisi o'z faoliyati davomida ushbu oilani band qilish uchun ularga imtiyozli kredit mablag'larini ajratilib berilishida ko'mak berdi. Bugun xonadon egalari Sanjar Samandarov chorvachilik bilan, turmush o'rtog'i esa tikuvchilik bilan band. Hokim yordamchisi tomonidan olib borilgan samarali ishlar natijasida bir oilaning to'liq bandligi ta'minlandi. Men chetara ketib Rossiyaga borib ishlab kelajak edim. Hokim yordamchisi bilan yoshlar yetakchisi kelib, menga tushuntirish berib, imtiyozli kredit tikuv mashinasi, yana bu endi issiqxona takliflarini kiritdi, menga ma'qul. Men yana shu tadbirkorlikni chorva bilan boshlayacakman. Ayolimga yana tikuv mashinasini berdilar, o'z-o'zimizni band etdik. Yana qaramol chorva bo'yicha molni oldik, xudo xolasa. Shuningdek, mahalla hududida byudjet mablag'lari hisobidan yangidan maktab, davlat sherikchiligi asosida bolalar bog'chasi va mahalla binosi qurilishi rejalashtirilmoqda. Xorazm viloyati Yangiariq tumani 2-sonli umumta'lim maktabida matematika va informatika fan oyligi doirasida tadbir tashkil etildi. Mavzuni muxbirimiz Asal Atabayeva davom ettiradi. Ma'lumki, ta'lim muassasalarida fan oyliklarini o'tkazish belgilangan. Bundan maqsad esa yosh avlod qalbida fanga, o'qishga bo'lgan ishtiyoqni yanada kuchaytirishdan iborat. Shunga ko'ra, Yangiariq tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli Mansur Atanazarov rahbarlik qilayotgan 2-sonli maktabda ham fevral oyi matematika va informatika fanlari oyligiga puxta tayyorgarlik ko'rilib, fan oyligi doirasida tumanda aniq fanlar o'qituvchilari ishtirokida bir kunlik tadbir bo'lib o'tdi. Tadbir o'quv ishlari bo'yicha direktor o'rinbosari Sanobar Niyazmetova bir qancha o'quvchi va o'qituvchilar ishtirokida o'tkazildi. Unda aniq fanlar metodisti Dinora Bekchan va so'zga chiqib, kechani kirish so'zlar bilan ochib berdi. Inoshi fevral oyligimiz hamma vaqt nishonlanib kelyotir. Fan oyligi sifatida aniq fanlar fan oyligi sifatida nishonlanadi. Demak, bu bizga bu oyligimizni keng nishonlashimiz kerak. Bilim chuqurga ega bo'lishimiz kerak. Matematika va informatika fanidan chuqur bilimga ega bo'lib, bunda turli xil tadbirlarni o'tkazishimiz kerak. Hamma darsimiz ochiq dars sifatida o'tkazilishi kerak. Iqtidorli o'quvchilarni aniqlashimiz kerak. Shuning uchun ishi fan oyligimizda barchamiz faol ishtirok etib, o'z bilimimizni ko'rsatib, chaqqon bilimli zukko bola bo'lib yetishimiz kerak. Bunun için bizlere davetimiz şunca imkaniyatlar yaratıp verdirdi. Şu imkaniyatlardan faydalanışımız gerek aziz okulçular. Tadbir davomida okulçular tomonidan matematikaga oid she'rlar aytildi ve yig'ilganlarga yuqori kayfiyat ulashildi. Zamonlarning zamonida rivojlangan yetilgan bobolarning merosidan bizga taqdim etilgan Al-Xorazmiy Beruniy Ulug'beklar boyitgan shu ajoyib fan bizga olam sirini tanitgan. Ayniqsa fan oyligi munosabati bilan uyushtirilgan zakovat bellashuvlari o'g'il qizlarda hisob kitob ilmiga qiziqishni kuchaytiradi desak mubolag'a bo'lmaydi. O'yin ishtirokchilarida katta taassurot qoldirdi. Xo'p, men ikkinchi savolni o'qiyman. Diqqat bilan quloq soling. U eng arzon va eng qimmat mulk. Undan to'g'ri foydalansa donoga aylanish mumkin. Shu kuni maktabning matematika fani o'qituvchilari Inobat Qalandarova, Durdiposha Bobojanova va informatika fani o'qituvchilari Doniyor Yusupov, Nargiz Abdullayevalar tomonidan sinfxonalarda zamonaviy metodlar asosida ochiq darslar tashkil etildi. Birinchidan, bu kartochkani tayyorlashdan maqsad jamoalarda ishlashadi. Ustoza aniq darsdan unumdorlikni foydalanish uchun bir xil birinchi savolni javoblarini bir xil rangdagi kartochkalardan foydalanganman. Birinchi kartochkalarimizni birinchi va tekshirishda tezroq tekshirish uchun birinchi barchasi to'g'ri deb olaman. Ikkinchi ranglarni to'g'ri, uchinchi ranglarimiz sariqdan iborat, to'g'ri, to'rtinchi ranglarimiz esa qizildan iborat. Demak, shartni bajarish bo'yicha ham barcha guruh tayyorlanib kelgan, o'tilgan mavzuni 4-6 ta guruhimizni ham savollari to'g'ri bajarilgan deb qabul qilamiz. Bu kabi fan oyliklarining ta'lim muassasalarida tashkil etilishi yosh avlod ongi shuurida fanga bo'lgan qiziqishni yanada yuksaltirishga yordam beradi. Bugun sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz mana shulardan iborat edi. Keyingi dasturlarda yana sog' omonlikda ko'rishguncha o'zingiz va yaqinlaringizni ehtiyot qiling.